Assalomu alaykum. Bu videomizda Matizlarni narxlari bilan qisqacha tanishib o'tamiz. Fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyada yozinglar. Obuna bo'lishni unutmanglar. Biza shu obuna bo'lsanglar, поддержка qilgan bo'lasizlar. Degan ishimizga yordam bo'ladi. Davom etamiz. O'shandan ketaveramiz. Tushirsak olamagan. Tushirsak olamagan. Matiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xudo xohlasa. Nechinchi yil ekan Matiz? 2008. 2008 yil. Пробег qancha buni? Пробег i 80 ming bo'ldi. 80 ming oldi. 2008 yil. Чехол родной, полик tashalgan. Narxi necha o'tirsa buni? Narxini 28dan kelishib beramiz. Краска si nechta oldi buni? Hamma yerda Краска si 30-40 foizning bor deydi. Orqa tarafida bor ekan, 24 o'zi. Eshikda keyin qalinlik ishlangan. Ha, bo'ldi. Hech ham kiravergani uchun sepilgan. Bo'ldi. Nomeringizni ayting, og'a. 97 bilan 97 511 11 33. 11 33. Sotib olasiz. Qatnab turganda deymiz. Navbatdagi avtomobilimiz. Tushirsak ololmagan, og'a, solmang. Tushirsak oladimi? Nechinchi yil ekan bu? Bu 5 toshidi banga. 5 emasmi? 5 mi bu? 5 var. 5 ekan. Yaxshimisiz? Savdolar necha? Soat to'pmilar? Yo'q, hali kecha qolib keldik. Ha, chaqamiz. Necha aytibsiz buni? 54 2018 yil. Sal qaytibroq aytavering buni. Qaytibroq. Sal kelishdi. Endi kelishamiz bu, 50 ham bilan 50 bermaysiz. Краска si nechik buni? Краска si shu крыло almashgan bo'lgan. Ha, chap taraf kiradi. Ha, shu крыло almashgan bo'lgan. Вообще родной. 2018 yil. Metani bor. Yilda metan qo'yilgan. Yumshoq bolaları o'rta holatda. Bolalar normal. Nomeringizni ayting, og'a. 97dan 97 754 16 16. 16 16. Biz bilan menda ham jo'natib berib ko'rasiz. Yaxshi savdo bo'lasanmi? Yaxshi. Navbatda keyin o'tamiz. Tushirsak olamagan solmash. Yaxshi. Nechinchi yil ekan mashina? 15 ta ekan. 10 yil. Yumshoq balon. Краска si nechik bunaqa? Ha, 50 zang ishlangan kalenlar. Чехол родной, полик tashalgan, yana bor. Lüks konditsioner. Konditsioner ishlatib turibdi. Narxi necha aytirsiz? Narxi 40 million kelishiladi. 40 dan kelishib berasiz. Barter 18 18 nima yo'q. Nomeringizni ayting, og'a. 97 bilan. 97 2 Aha. 27 43. 27 43. Narxi sudova bo'lasiz. Navbatdagi простой. Tushirsak ololmagan solmay. Shart emas. Yaxshi. Tushirsak olammi? Yo'q. Egalari tashlasak kelamiz. Tushirsak ololmagan solmay. Mashina sizdanmi, og'a? Şu an tushirgan ya aksariyatda ben 2009 Yo'q, tushiravering, tushiravering. Sizdanmi, og'a? Bu nechinchi yil bu? 9 yil. Обычный ekan, 32 million ekan. Spark rul qo'yilgan ekan. Knopkada чехол родной, полик tashalgan 7 da. Telefoningizni aytib berasizmi, og'a? Telefoningizni aytib berasizmi? 99'luk 99 575 575 43 94 43 90. Oxirgi bahosini necha aytib berasiz? Kelishamiz. Yashib berasiz. Telefon orasida. Telefon orasida yaxshi salom bo'lasiz. Mashina kimdan ekan? Nechinchi yil ekan, og'a? 14. 14 yil. Краска si nechik misol? Краска si menda şöyle bor. Zengi. Ha, zangdan ishlangan. Yumshoq balon. Narxi necha aytirsiz buni? Краска si bo'ldi. Shtatni ham bilasizlar. 52 ish elektrический orqasi qo'llashlardan bo'ladi. 35 larga to'g'ri keladi? 35 ga to'g'ri keladi. Nomeringizni ayting, og'a. 93'lük 93 745 745 35 55. 35 55. Bundan birisi var. Tomsdan. 2010 2013 yil. Краска si nechik buni? Biraz 4 yanında var. Motora kirişleymeyen bir kol maşin. Bir qo'l mashina. 121 milyon motor açılma. 120 ming. Чехол. Bo'ldik. Штатный magnitola. Nima, puli necha aytibsizmi? Pul 33 dan keladi. Puli 33 milliondan qaytib beradi. 30larga to'g'ri keladimi? Ha? 30 millionga. 31 bo'lsa beramiz. 31. Nomer shu nomerga uraveradilar. Ova. Bu ham sizdanmi? Yo'q. Yo'q, egasi ichida yotib qo'yishdi. Yaxshi savdo olib borsan. Yaxshi. Mashin oz bugun. Her yerda 4-5 mashinadan o'tibdi. Odam ham yo'q oluvchi. Tushirsak bo'ladimi aka? Qaysiga? Aytib berasanmi? Salmay. Nechanchi yil mashina? 2009. Простой. Rul gidrolikami? Ya, чистый простой, ha? 2009 yurgani 135 ming benzinda ekan. Narxi necha tursa? 33 kelishiladi. Shundan qaytib berasan. Shu pul tashlagan ekan. Nomeringni aytib qo'y. 90 433 47 77. 47 77. Yaxshi savdo bo'lasiz. Вот простой Matiz olaman desangizlar, ro'yxatga chiqaverasizlar. Tushirsak ololmagan solmay. Nechanchi yil ekan mashina? 11. 11 yurgani 179. Metan benzin? Gaz qo'yilma. Metan benzinda. Kraskasi nechik? Kraska kalendan pasti zang ishchan. Ha, bo'ldi. Narxi necha aytirsiz? 33 aytamiz, kelishamiz. 33dan qaytib beradi. Nomeringizni ayting. 91 91 091 091 34 43. 34 43. Savdo bo'laversin. Yo'q, состояние нормальный. Original. Tushirsak ololmagan. Assalomu alaykum. Nechanchi yil ekan mashina? 13-yil. Kraskasi nechik buni? 20%. 20% kraskasi bor. Nima, kilometri 188 ming. Benzin, metan? Metanda ekan. Narxi necha aytirsiz? 28. Qaytiladi. 27 ga beramiz. Bo'lishi 27. Nomeringizni ayting. 99 483 62 62. 62 62. Yaxshi savdo bo'lasan. Egasi yo'q ekan. Tushirsak ololmagan? Fiyat shart emasmi? Yaxshi. Yandagi Matizlardan o'tamiz. Tushirsak ololmagan? Nechanchi yil ekan mashina? 10-yil. Kraskasi nechik buni? Kraskasi. Qaysi? Puli necha so'm ekan? Pul, yo'q, puli. 25 ta tutda keldi. 25 ta tutda keldi, kelishib beramiz. Nomeringizni aytib berasizmi? Nomeringizni. 88 602 66 60 69 ekan, yaxshi. Tamam, tushirsak bo'ladimi? Yaxshimiz. Nechanchi yil ekan mashina? 10. 10-yil. Kraskasi nechik? Pur zanglashgan ya, qanday? Kalenlar qurani. Chekol bor, puri tashlab. Mashin metanda ekan, 67 ming. Konditsioner yo'q aq bunda? Yo'q. Rost gidrolik. Narxi necha aytirsan shunda? 33 aytibman, kelishib beraman. 33dan qaytib berasan. Alloh o'rta ekan. Nomering ayting. 88 718 21 07. 21 07. Yaxshi savdo bo'lasan. Yaxshi. Tushirsak ololmagan, yaxshi bo'ldi. Tushirsak olammi? Emas. Yaxshi. Qarang mashina. Matiz kimdan ekan bu? Egasi yo'qmi? Molda dedik-ku, bilasan, sotgandik bular. Tushirsak ololmagan sanmi? Voy, olsa kelaveradi keyin. Tushiramiz, yaxshimisan? Nechanchi yil ekan? 12. 12-yil. Metan o'shandek, metan ekan. Bu обычный ekan, 3 porshonli ekan. Metan. Motor. Yevro motor. Kraskasi nechik buni? Ha, ellar 4 qalin ishlangan. Ulan ekan. Mashina mexanika bu rul gidrolikami? Ova, gidrolik. Yurgani 108 ming kilometr ekan. Narxi necha aytirsiz buni? Narxi 38 dan qaytaman. 38 dan qaytib berasiz. 35 ga to'g'ri keladimi? Endi narx bo'lsa kelishamiz. Bo'ldi. Nomeringizni ayting. 91 91 918 Ha? 91 81. 91 80. Локачка yo'q, ballonlar, ballonlar toza ballon qo'yilgan ekan. Ходовой motorlarda ishi yo'q. Bo'ldi. Aloqa chiqaveradi. Yaxshi. Yaxshi, salomat bo'lsin. Meniki Real Avto. Instagram'a Yazsam chiqadi Real Avtoda. Avtonarx, ava, Real Avtonarx desa chiqadi. Ha, Avtonarx. Ava. Bo'ldi. Yaxshi. Nasib etsa kechroq chiqaman, ertaga chiqaman bo'lmasa. Yaxshi. Shu bilan Matizlarni ko'rib chiqdik. Har xil mashinalar bor. Pullari har xili. Kim yoqqan bo'lsa, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirasizlar. Obuna bo'lishni unutmanglar. Xizmatingizdamiz.